siz bilan biz azizlar fayzli davrada o'tiribmiz kimlar qayoqda o'tiribdi hozir qurbi yu imkoniyati yo'q imkoniyati bor boru qurbi yetmaydi yo'qchilik ekan deb nolib qoladi aziz mehmonlar yo'qchilik nima yo'q boshpana ishi yo'qligimi yo'qchilikdan yomon narsa bormi oqibatni yo'qligiga nima deysiz qadr qiymatni yo'qligiga aka ukani opa singil bag'ri jigarni bir biriga mehri yo'qligidan xudoni o'zi asrasin azizlar faraz qilasiz erta bahor o'riklar gullaydi bodomlar gullaydi xullas daraxt zoti borki barchasi gullaydi bahor nafasi hayot nafasi olamni tutgandek bo'ladi lekin mayingina bir ikkin mayingina bir shavoda daraxt gullarini yer bilan bitta qiladi azizlar insonni umri ham shu daraxt gulini umriga o'xshaydi daraxt guli tanasiga qanchalar omonat bo'lsa siz bilan biz ham dunyoga shunchalar omonatmiz aytmoqchi bo'lgan fikrim shu omonatni qadriga yetaylik bugun borib hozir borib ayting do'stim menga judayam keraksan deb bugun ayting otajon yelkamda ko'tarib hajlarga olib boray deb bugun ayting onajon seni juda yam yaxshi ko'raman quling bo'lib umrimni oxirigacha xizmatingni qilay deb bugun ayting ertaga ertaga bu baxtlar kimga nasib qiladi kimga yo'q azizlar shu omonatlikni isbotlab qancha insonlar o'tib ketdi dunyodagi eng og'ir dard ota onayu farzanddog'i bo'lsa kerak qadimda yomonlarni qo'liga uchta erkak kishi tushib qolibdi yomonlarni boshlig'i ostorga deb buyuribdi de. shu payt dod faryod solib yig'lam siqlab o'zbek ayoli yig'lab kelgan ekan kechira qolinglar jabr qilinglar uchta erkakni bittasi okam bittasi o'g'lim bittasi kuyovim bo'ladi debdi de. shunda yomonlarni boshlig'i kechirim qilib uchtasidan bittasini tanlab ol deganda o'zbek ayoli akasini tanlagan ekan ha eringchi desa yoshman erga tegib olarman debdi ha o'g'lingchi desa yoshman erga tegsam tug'ib olarman lekin bu dunyodan ota onam o'tib ketgan hech kim manga oka topib berolmaydi debdi besh kunlik dunyoda aka ukani opa singil bag'ri jigarni bir biridan mehridan ayirmasin e'tiboringlar uchun rahmat